Buni qarang, qanaqa chiroyli. Bunaqa yangilikni hali siz aniq ko'rmagansiz. Yostiqni qarang yaqinroq. Judayam chiroyli, mana gullari. Rangi qora rang bu madonamizda. Assalomu alaykum, bizni kuzatib turgan hurmatli Udum kuzatuvchilari. Yana bir mijozimizga yangilik bo'lgan турецкий toza madonamizda qora rangidan 8 dona 2,5 metrlik ko'rpacha, 8 dona 60 ga 60 yostig'idan tiktirib, paxta solib tayyor qildirib berdik. Bu komplektni sizlarga qisqacha обзор qilib o'taman. Mana birinchi yostiqdan ko'rsatib o'tay. Materialni ko'rdingiz, orqa tarafi однотонный kadifedan qo'yib tayyorlangan. Mana ko'rishingiz mumkin. Chetlaridagi popiga e'tibor bering. Zarli popikda original qo'yilgan va ko'rpachamiz astariga e'tibor bering. Mana rangga moslab qo'yib tayyorlangan hamda arqoniga, mana ko'rishingiz mumkin, qalin arqondan qo'yib tayyorlangan. Tikilishlari juda ham mustahkam, mana ko'rishingiz mumkin, choklari yaxshi. Ko'rpachamizga paxtalari yaxshi holatda solingan. Hamma tarafga birday yetib borgan. Mana ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli ko'rpacha. Hurmatli Udum kuzatuvchilari, bu ko'rib turgan komplektingizni tayyor narxi 5 750 000 so'm. Albatta, sizga ham shunaqa asl matoli ko'rpachalar kerak bo'lsa, Udumga obuna bo'ling va Udumga murojaat qiling. Bizni kuzatishda davom eting.